Qamchiq dovonidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatdagi A73 avtomobil yo'lining 221 kilometrida Oxingaronsoy ko'prigida ta'mirlash ishlari boshlanganligi munosabati bilan mazkur yo'lning Toshkent vodiy yo'nalishi vaqtincha yopilib, yo'lning vodiy Toshkent yo'nalishi beton to'siqlar yordamida ikkiga ajratildi va ushbu tomonda qarama-qarshi yo'nalishlar tashkil etildi. Haydovchilarni ogohlantiruvchi va ularga yo'nalishlarni ko'rsatuvchi hamda harakat xavfsizligini ta'minlaydigan tegishli belgilar o'rnatildi. Shuningdek, tungi vaqtda ham xavfsizlikni ta'minlash maqsadida vaqtincha tashkil etilgan yo'nalishlarga chiroqlar o'rnatilib, yo'nalish ko'rsatuvchi belgilarni ham yoritish choralari ko'rildi. Barcha haydovchilardan ko'prik ta'mirlanayotganligi sababli tashkil etilgan chora-tadbirlarni to'g'ri tushunishlarini, mazkur joydan harakatlanib o'tishda tartibga soluvchilarning choralariga, yo'l belgilari va chiziqlarining talablariga rioya etgan holda tezlikni me'yordan oshirmasdan, ehtiyotkorlik bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz.